Mani qizim Westminsterda o'qiydi. Sizni o'g'lingiz qayerda o'qiydi? Selxoz institutini bitirgan. Nima? Selxozda? Oldin surishtirib, bilib, keyin farzandlarimizni uchrashtirsak bo'lar ekan. Selxoz institutini bitirgan bo'lsa ham mayli bo'lmasam. Uzr, sizlarni ham bezovta qilib qo'ydik. Bo'pti qizim, yur ketdik. Yiroqqa. Bekorga shuncha vaqtimizni olib odamni ovora qilishibdi. Tavba qildim, kelmasak ham bo'lar ekan o'zi. Qizim, Yandex chaqirib yuborasanmi bizga? Ular menimcha metroda ketsa kerak ekan. Tavba. Mashinasi bor ekanmi? Voy, yelik ekan. Velik ekan?